Mana bu siyosatchilar hammasi g'alati bir xil narsa taqib olishgan. Ular taqqan narsa koronavirus haydarmish. Aslida esa u bir parcha qog'oz. Bu virus tumorlari butun dunyoda sotilmoqda. Bir havo yo'llari esa hatto uni Facebookda reklama ham qildi. Ammo bu qog'ozlar COVID-19 kasalligiga qarshi ishlamaydi. COVID-19 ishlab chiquvchilar u havodagi virus va bakteriyani o'ldiradi deydi. Xlor dioksidi taratib atrofni tozalashi aytiladi. Lekin yana bir ammo bor. Bu mahsulot qalloblik. Ishlab chiqaruvchilar odamlardagi qo'rquvdan foydalanmoqda. They are taking the advantage. Odamlar esa hozir koronavirus yuqishidan juda xavotirda. So desperate and people are so afraid because of COVID-19. Ko'p hukumatlar bunaqa qalloblikdan ogohlantiradi. Osiyoda unga o'xshash vositalar taqiqlangan. Ammo ayrim siyosatchilar hamon bu tumorlarni taqmoqda. Janubiy Sudanda 10 nafar hukumat vaziriga virus yuqdi. Prezident Putinning voizi ham koronavirusga chalingandi. Xullas, bunaqa tumorlar ish bermayapti. Aksincha, tarkibidagi moddalar allergik reaksiya berishi mumkin. Haligi havo yo'llarichi. Ular virus tumori haqidagi postni olib tashlashibdi.